Allah subhanahu ve ta'ala insanını mükerrem ve başka mahlukatlardan afzal kılıp yarattı. Ama ayrımlar bu büyük hakikatini tola idrak kıla olmadılar. Ular orasida ayniqsa giyohvandlikka ongli ravishda mukassam ketganlari bu og'udan keyin ongsiz holda o'zlarini yer yuzidagi tilsiz mahluqotlardan ko'ra tubarroq tutdilar. Xalqimiz tilida bangilik deb nomlanadigan giyohvandlik balosi darhaqiqat bugun asr vabosi nomini olgan bo'lsa-da lekin uning ko'lami kengayib, inson hayoti va dunyo uchun xatari fosh bo'lgan bugungi kunda bemalol ayta olamizki, bu asrlar vabosiga aylandi. Giyohvandlik iste'moli nafaqat insonni muruvvatini ketkazadi, uning hurmatini toptaydi. Balki u jamiyatlarga, oilalarga, nasllarga, iymon e'tiqodga, inson tanasiga zarari ochiq bo'lgan illat gunohi kabiradir. Imom Ahmad va Abu Davudlar Ummu Salama radhiyallohu anha onamizdan rivoyat qiladilar. Naha Rasulullah sallallohu alayhi va sallam an kulli muskirin va mufattirin. Mahbub payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam har bir mas qiluvchi va badanlarni bo'shashtiruvchi narsalarni iste'moldan man qildilar. Badanlarni bo'shashtiruvchi sifatiga ega bo'lgan giyohvandlik moddalari, uning iste'moli, uning tijorati, oldi-sotdisi ushbu hadis sharifga ko'ra harom deb e'lon qilingan. O'lim birinchi navbatda ma'naviy hodisadir. Giyohvandlikka berilgan odam jismonan hayot bo'lishi mumkin, lekin u ma'nan hayotdan hayotning asl hikmatlardan mosuvodir. Aslida odamzod bu yorug' olamga o'zini, o'zligini anglash uchun kelmaganmi? Alloh taolo insonni ulug'lab qo'ydi, uning hayotini qadrlab qo'ydi. Nima uchun biz o'zimizni hayotimizni o'z ixtiyorimiz ila, rozilik ila xatarga mubtalo qilishimiz kerak? Zurriyotlarimiz, avlodlarimizni giyohvandlik balosiga ruju qo'yib ketishlariga bemalol qarab turishimiz kerak. Hammamizga ma'lumki, dinimiz va uning ahkomlari 5ta narsaning muhofazasi uchun nozil qilingandir. Bu dinning muhofazasi, jonning muhofazasi, aqlning muhofazasi, nasl va molning muhofazasi. Endi insof bilan bir tafakkur qilib ko'raylik. Giyohvandlik aynan dinimizning ushbu bosh 5 maqsadiga ochiqdan-ochiq qarshi xatar ekanligi aniq emasmi? Giyohvandlik nafaqat insonning diniga, iymon e'tiqodiga, uning subutiga zarar qiladi, balki uning joniga ochiqdan-ochiq tahdiddir. Uning aqlini o'raydigan narsadir, uning naslini qirqadigan narsadir, uning molini zoyi qilishligiga olib keladigan narsadir. Binobarin ular xudo bergan aql zakovatlarini o'z ixtiyorlari bilan maishatga, sarobdan iborat bo'lgan halovatga, bir so'z bilan aytganda nafsning qo'liga topshirib qo'yadilar. Bu og'udan odamga xos bo'lmagan jamiki illatlar tug'iladi. Biz bugun farzandlarimiz kelajak haqida qayg'urar ekanmiz, ularga tayinlaymiz: "Aslo bolam, o'g'irlik qilma. Birovning haqqidan o'zingni tiy. Xiyonat qilma, zino qilma, odam o'ldirma va hokazo." Lekin birgina giyohvandlik balosi mana shu jinoyatlarning hammasini kerak bo'lsa qamrab olishligini bir o'ylab ko'raylik. Bugun hammaga ma'lumki, giyohvandlikka mubtalo bo'lgan kishilar ko'plab bedavo kasalliklarga mubtalo bo'lmoqda. Ulardan majruh, aqli noqis bo'lgan farzandlar dunyoga kelmoqda. Ular molni isrof qilish, odamlar hayotiga tahdid solish kabi xatarlarni ochiq-ochiq ko'rsatmoqda. Bu demak, oldini olishimiz lozim bo'lgan, hayotimiz uchun kerak bo'lsa ochiq xatar bo'lgan illatlardan biridir. Har qanday qiyin, bir qarashda xalos bo'lish mumkin bo'lmagandek ko'ringan mushkulotlarni faqat insongina yengib oladi. Insoniyatga qarata aytilgan eng ezgu xitoblar unga faqat bitta yo'lni ko'rsatadi. Bu yo'l o'zlikni anglash yo'lidir. Bunga esa faqat ma'rifat bilan erishiladi. Ma'rifat
inson ruhiyatiga tushgan har qanday og'ir kishanlarni parchalashga qodir kuch. Alloh subhanahu va taolodan bu baloga mubtalo qilmaslikni so'raymiz. Bu baloga mubtalo bo'lganlarga to'g'ri yo'l, insof, tavfiq so'raymiz. Va bunga qarshi kurashda hammani boshqosh bo'lishga, hammani oyoqqa turishga chaqirib qolamiz. O'zingizni asring. Ko'ra bila turib, zulmni ixtiyor etmang. Tinglang. Olis moziydan kelajakka qilingan xitob hamon jaranglab turibdi. Siz aziz va mukarram qilib yaratilgansiz. O'zingizni xarob qilmang.